Umr bir lahzalik yo'l. Buni sezmay qoldim-da. Tushkunlikka tushmadim. Hali hayot oldinda. Umr bir lahzalik yo'l. Buni sezmay qoldim-da. Tushkunlikka tushmadim. Hali hayot oldinda. Jon geldinle yoldirma. Yurak shaxtin sindirma. Umidingni so'ndirma, hali hayot oldinda. Yonga dilni yoldirma, yurak shaxtin sindirma. Umidingni so'ndirma, hali hayot oldinda. Yorsiz qoldirdilar mi? Yorsiz qoldirdilar mi? Ojiz qoldirdilar mi? Hali hayot oldinda. Tushunmayapsanmi? Seylashib yurgan Feruza meniki edi va yana meniki bo'ladi. Men uni tutungan o'kasman. Opa meni biz oramizda yo'q. Sen hozirgina Feruzaning janozasiga kelding. Hoziroq. Baxtiyorni o'ylasin, parokanda qilasan. Menda bitta video bor. Agar u videoni yuborsa, Baxtiyor akaning oilasi buzilishadi. Qizim demang, meni boshqa qizim demang. Unaqa demagan o'zingni bosib ket. Men hammasini tushuntirib beraman senga. Men eshitgan. Siz bilan ukam dadamni kechirishi mumkin. Lekin men bu uyda bir daqiqa ham turmayman. Nega bu ishni qilding? Men hech narsa qilganim yo'q. Men sendan so'rayapman. Qaysi aybim uchun bunchalik razilish qilding? Men siz nima haqida gapirayotganingizni tushunmayapman. Nega meni oilamni buzmoqchi bo'lyapsan? Bundan nima foyda ko'ryapsan? Men senga shuncha qilgan yaxshiliklarim uchun shu mujovobi? Men hech narsa qilganim yo'q. Stop! Menga qara. Seni otangni ismi Sharof. Onangni ismi Latofat. Hozir og'ir kasal. Xullas gapni qisqa qilaman. O'zingga ortiqcha muammo qilishni xohlamasang. Kimga ishlaysan? Nima maqsadda bu ishni qilding? Hammasini ochiqcha gapir. Agar hozir gapirmasang, men seni keyin eshitmayman. Unda kech bo'ladi. Baxtiyor aka. Meni kechiring. Meni onam juda ham qattiq kasa. Men majbur bo'ldim, Baxtiyor aka. Majbur bo'ldingmi yoki majburlashdimi? Jen. Agar ismini aytsam, u meni onamni o'ldirishi mumkin. U shunaqa yovuz odam, meni onam uni qo'lidalar. Men ham biroz yovuzroqman. Maqsadimga har qanday yo'l bilan erishmasa, bo'lim joyiga chiqmaydi. Baxtiyor aka, iltimos, meni tinch qo'yinglar. Men qilgan aybimni bo'ynimga olmayman, faqat iltimos, meni tinch qo'yinglar. Iltimos.
Bo'ldi. Navruzi, o'zingni bos. Hammasi yaxshi bo'ladi. Menga qara. Faqat menga rostini ayt. Agar kim seni yollaganini aytsang, onangni o'sha kimsani qo'lidan chiqarib olamiz. Davolatishga ham yordam beramiz. Xo'sh, kelishdingmi? Oxirgi imkoni. Bosqa qaytib so'ramaymiz. Yo aytasan kimligini, yoki qilgan ishing uchun ozgina qamoqda o'tirasan. To'g'ri, ko'p qolmaysan u yerda. Lekin sensiz, onangni holi nima kechirib? Shuni o'ylab ko'r. Navruzi, sen ketishing mumkin. Qanaqasiga? Faqat bir shart bilan. Do'stimni qo'yib yuboramiz. Unda hech qanday ayb yo'q. Baxtiyor, aqling yo'q. U seni oilangni barbod qildi. Buni shunchaki kechirib ketib bo'lmaydi. Baxtiyor aka, iltimos. Meni qo'yib yuboringlar. O'chira ovozingni. Otabek, iltimos. Bo'ldi qil. Oilam bilan o'zim hammasini o'z joyiga qo'yaman. Bunda ayb yo'q. Ko'rin turibdi-ku, bu majburlikdan qilgan. Men bu iflos avazni juda yaxshi bilaman. U maraz o'z maqsadiga erish uchun har qanday qabih ishlarni qilishga tayyor. Yaxshi, yaxshi. Demak, bunda hech qanday ayb yo'q. Bu qiz oppoq farishta. U senga hech narsa qilmadi. Hech narsa uchun tovon to'lash shart emas. To'g'rimi? Ha, shunday. Baxtiyor, baxtiyor. Nega bunaqa rahmdilsan, do'stim? Balki bu qizga yordam ham berishimiz kerakdir. Balki shu ishni qilarmiz, ha? Albatta. Nima, sen hazillashyapsanmi? Baxtiyor, seni tomingi joydami o'zi? Seni o'rningda men bo'lganimda. Uni ham, uni majburlaganini ham. Hammasini. Butun umr esdan chiqmaydigan qilib jazoladi. Otabek, do'stim. Biz erkak kishimiz. Qarshimizda esa bir ojiza o'tiribdi. O'zing bilding, avaz unga. Onasi orqali zug'um qilgan. Shu erkak kishining ishimi? Biz unga yordam beramiz. Sen menga shu ishda yordam berasan. Uzr, telefonim o'chib qoldi. SMS yozib olmadim, xotira olmay. Bunday bo'lsa yaxshi. Avvalgi sendan xabar olishimni aytdi. Hammasi joyidami? Hammasi joyida. Men kvartiraga keldim. U menda. Tayyor bo'lsa SMS yozaman. Yaxshi, ertaga yozaman. Telegramdan yozaman. Xo'p, albatta. Bo'pti.
yaxshi. Navro'zi, endi bizga yordam berasan. Bizdan hech narsani yashirmay, nima bo'lsa hammasini ochiq-oydin aytasan. Bilmadim. Agar men sizlarga onam qayerdaligini aytsam, keyin Avaz onamga ziyon yetkazib qo'ysa nima bo'ladi? Avaz senga ham, onangga ham ziyon yetkazmaydi. Bu haqda umuman ikkilanma. Biz senga yordam beramiz deyapmiz. Hammasi joyida bo'ladi. Bizga ishon. Biz senga yordam beramiz deyapmiz. Nima? Senga yordam kerak emasmi? Kerak. Lekin men uni qo'lidan butunlay qutulishni xohlayman. Agar o'sha videoni sizga yuborsam, onamni operatsiyasiga yordam berishini aytgan. Baxtiyor aka, onamni davolanishiga katta pul kerak. Men pul uchun shu ishni qildim, Baxtiyor aka. Va'dasida turdimi? Yo'q, so'zda turmagan yetmagandek, onamni yonlarida uni odamlari bor. Men uni yaxshi bilaman. U hech qachon erkak sifatida o'z gapida turmaydi. Vaziyat tushunarli. Uni odamlarmi yoki bitta kishimi? Har xil odamlar turadi. Menimcha, ular o'rin almashib turishadi. Boshida hatto o'zim ham bilmagandim. Chunki ular oxirida shifoxonada xuddi doktorlardek yurishadi. O'tiraman. Sen bizga ishon. Buyog'ini bizga qo'yib ber. Sen va ona kerakli joyga, kerakli vaqtda operatsiya uchun pul bilan uchib ketasizlar. Lekin sen menga ham yordam berishing kerak bo'ladi. Qanday qilib? Sen Avazni oldiga borasan. Va o'rtadagi kelishuvlar haqida aytasan. U senga qanaqa buyruq bergan bo'lsa, hammasini eslatasan. So'ng suhbatni hammasini diktofonga yozib, menga yuborasan. Men oilam oldida sen bilan o'rtamizda umuman hech nima bo'lmaganini isbotlashim kerak. Tushundingmi? Men uni oldiga borib shu gapini eslatsam, men shubhalanishim mumkin. Agar rozi bo'lmasang, biz ham senga hech qanaqa yordam bera olmaymiz. Hammasi sen uchun teskari tarafga ketib qolishi mumkin. Tushundingmi? Men nima haqida gapirayotganimni? Tushundim.
Nimani o'ylayapsan? Nimani o'ylashga ham hayronman, do'stim. Men ham shunga hayronman. Oxirgi paytda hamma ishlaring teskari ketishiga. Xuddi hamma narsa uyushtirilgandek. Bu ishlar shunchaki o'z-o'zidan bo'lmasligi tabiiy hol edi, do'stim. Shunday. Avval hali ham o'sha parazitligiga borayotganiga hayronman. Menga qara, Baxtiyor. Seni bunchalik darajaga tushirish avaz uchun o'zi nimaga kerak bo'lib qoldi? Men uchun sizlarning o'tmishinglar qorong'u. Men uchun esa hammasi tushunarli. Qara o'ray. Hozir. Avaz. Avaz. Sen nimalar deb gap tarqatib yuribsan, ha? Qo'lingni tortay. Avaz, erkak bo'lsang, xotinchalishlarga o'xshab ortadan gap tirmasding. Nima gaping bo'lsa, yuzimga aytarding. Biz sen bilan hammasini birga boshlaganmiz. Bitta nonda birga bo'lishib yeganmiz. Qiyinchiliklarni ham birga yengib o'tganmiz. Sen o'qishda qolishing uchun qo'limdan nima yordam kelsa hammasini qildim. Sen esa xotinlarga o'xshab ortadan ish qilib yuribsan. Bo'lma qiyaning. Men hech narsa qilganim yo'q. Shunchaki Shohidani boshini aylantirib yurganingni ustozga aytdim xolos. Yo'q. Nima yolg'onmi? Qo'lingni tort. Men Shohidani chin ko'ngildan yaxshi ko'raman. Bilaman. Sen parazitga o'xshab, bizni ortimizdan poyloqchilik qilib yurmagin-da, mart bo'lib kurashgin, tushundingmi? Qara, hozir bolasan-da ustozga hammasini tushuntirasan. Men hech nimani tushuntirmayman. To'xta. Tushuntirasan. Meni hamma gapim yolg'on. Ustoz, Baxtiyorning da yigit emas. Hammasini men uyushtirganman. Men qilganman deb aytasan. U sizga chin ma'noda xilos degan, haqiqiy shogirdingiz deb aytasan. Tushundingmi? Shohidaga kelsak. Men uni qanday yaxshi ko'rishimni. Bilaman qanaqa yaxshi ko'rishingni. Sen Shohidani ham boshqa qizlarga aylantirib tashab ketasan. O'chir ovozingni. Men Shohidani chin ko'ngildan yaxshi ko'raman. Meni niyatim jiddiy. Boshqa hech qanday niyatim yo'q. U meniki bo'ladi, tushunyapsanmi? Faqat meniki bo'ladi. Sen esa yaxshisi bizni o'rtamizga tushma. Agar mart bo'lsang, erkak bo'lsang, martlarcha kurashga, tushundingmi? Xotinchalishlarga o'xshab orqadan ish qilma. Agar Shohidani senda zarracha ko'ngli bo'lganda, men buni bilgan bo'lardim. Yolg'on. Sen uni shunchaki boshini aylantirib yuribsan. Qani shunaqami? Bo'pti. Seni bunga ishonching komilmi? Ha. Unda yur, o'zidan so'raymiz. Nima, men senga yosh bo'lamanmi? Sevasan, sevmaysan. Borib kelib yuraman, bor o'zing kerak bo'lsa bilib ol. Borasan. Qo'lingni tort. Abas. Shunaqa. Qani ketdik? Ketdik. Xo'jayin, haligi pasta Navro'zi yoningizga kiraman deb xarxasha qilyapti. Kirmasam bo'lmaydi, deyapti. Navro'zi? Ha, Navro'zi. Nega kirgizdilaring? Hali kirgizmadik. Lekin siz bilan uchrashmasa ketmas ekan. Bo'pti. Kirsin. Xo'p. Assalomu alaykum. Sizni
buyoqqa qaysi shamolla uchirdi? Muhim ish bilan kelgandim. Muhim ish? Eshitaman. Nima muhim ish ekan? Shu. O'zimizni ish. O'zimizni ish degan qaysi ish? Men sen bilan hozir hech qanaqa ish qilmayman. Shu, Baxtiyor ekani. Biz sen bilan bu mavzuni yopganmiz. Maqsadga o't. Nimaga kelding? Avaz aka. Men sizni topshirig'ingiz bilan Baxtiyor ekani oilasini buzdim. Chunki meni onam kasal. Siz agar Baxtiyorni oilasini buzsang, men senga onangni operatsiyasi uchun pul beraman degandingiz. Men o'z ishimni qildim. Lekin onam bo'lsa hali ham o'sha kasalxonada. Xo'sh. Nima qildi o'sha kasalxonada bo'lsa onang? Nima? Onang nafas olmayaptimi? Nimaga unaqa deyapsiz? Onang nafas olayotgani sen uchun baxt emasmi? Siz axir menga yordam beraman degandingiz. Menga qara, qizim. Men o'zi qo'li ochiq, saxiy odamman. Bilasanmi? Men oldimga senga o'xshab yordam so'rab keladiganlar juda ko'p. Hammaga yordam bersam, o'zimga kim yordam beradi? Menga ham yordam berishga to'g'ri keladi. Nima deding, Arslon? Shunaqa, Xo'ja. Ana ko'rdingmi? Arslon ham tasdiqladi. Shuning uchun qizim, bunday qilamiz. Mayli, seni ham ko'ngling o'ksimasin. Mana Arslon akaning uzun ro'yxati bor. Senga o'xshab yordam berish kerak bo'lgan insonlar ana shu ro'yxatda turadi. Seni ham o'sha ro'yxatga qo'shib qo'yamiz. Navbating kelib qolar. Demak, barcha gaplaringiz yolg'on ekanda. Men ahmoq bo'lsa sizga ishonib, bir begunoh odamni oilasini buzib o'tiribman. Ochiq ovozingni. Nima sen? Farishtamisan? Sen bilan ishimiz bitgan. Boshqa qorayni ko'rsatma. Yo'qol bu yerdan. Sul bit ekansiz. Olib chiqib tasha. Xo'p bo'ladi. Qani yur. Bunaqa shijoatni qayerdan oldi bu? Yaxshi, Otabeyjon. Men sizni tushundim. Faqat bugun emas. Ertaga olib ketasizlar. Aka, o'zingiz tushungan odam ekansiz. Bemorning ahvoli o'zingizga ma'lum. Kerakli muolajani kechiktirib nima qilamiz? Otabeyjon, to'g'ri. Navro'zan o'zi ertaga kelsin, bafurja barcha hujjatlarni to'g'irlab, keyin olib ketaverasizlar. Aka, axir qizi bilan gaplashgan bo'lsangiz. Nima muammo yana? Bu ishni bir soatga ham kechiktirib bo'lmaydi. Yo'q aka, tushunsanglar-chi. Biz kichkina odam bo'lsak. Keling aka, siz bilan vafurji o'zimiz gaplashib olaylik, yuring. Xat.
Alo. Alo. Baxtiyor aka. Ha, Navro'za. Men hammasini diktofonga yozib oldim. Yaxshi, menga yubor. Xo'p, hozir yuboraman. Faqat aytgan va'dangizni ustidan chiqasizmi? Bu nima degani, Navro'za? Men bitta gap gapiraman. Biz mana hozir shifoxonadamiz. Rahmat, Baxtiyor aka. Katta rahmat. Men nima qilay endi? Shifoxonaga boraymi? Yo'q. Umuman shifoxonaga kelmagin, tushundingmi? Hozir senga manzil yuboramiz. O'sha yerga borasan. Bizni kutasan. Meni yaxshilab eshit. Meni telefonimdan boshqa hech kimni telefonini ko'tarmagin. Hattoki dugonalaringga ham aytmagin, qayerga borishingni, nima qilayotganingni, tushundingmi? Biz onangni olib, seni oldinga boramiz. Ertaga operatsiya uchun O'zbekistondan uchib ketasan, tushundingmi? Lekin qanday qilib? Gapni ko'paytirma. Men aytganimni qil. Hozir shoshma. Katta rahmat. Bu yaxshiligingizni hech qachon unutmayman. Navro'za, hissiyotlarga berilma qizim. Rahmat aytishga hali erta. Biz senga manzilni yubordik, ko'rdingmi? Ko'rdingmi? Ha, ko'rdim. O'sha manzil bo'yicha taksi chaqirgin-da, tezda borgin, xo'pmi? Xo'p, bo'ladi. Bo'pti. Rahmat. Shuni o'xlayroq tushuntirmaysizmi, Otabekjon? Faqat ertaga bizga muammo bo'lmasa bo'ldi. Yo'q aka, xavotir olmang. Muammo bo'lmaydi. Yaxshi, unda qizlarga aytaman. Hozir tayyorlab qo'yishadi. Bemorni olib ketsanglar bo'ladi. Mayli, rahmat sizga. Rahmat, sog' bo'linglar. Xo'jayin, Navro'za kepti. Bu manjalaqa nega keldi ekan? Bilmadim xo'jayin. Onasini operatsiyasiga pul so'rab keldi shekilli. Negadir. Menga uni o'zini tutish yoqmayapti. Balki shundaydir. Lekin ayol zoti o'zi shunaqa bo'ladi. Yo'q, Arslon. Bu yerda boshqa gap borga o'xshayapti. Oxirgi kuni o'zi kuzatdilaringmi uni? Yo'q, xo'jayin. Nega? U o'zini ishini bitirdi. Endi o'z holiga tashlab qo'yish kerak deb o'yladim. Qolaversa endi uni bizga keragi ham yo'q. Ana shu seni chuqur o'ylamasdan ish qilib qo'yishing, o'zingga pand berib qo'yishini o'ylamaysan. Nega xo'jayin? Nima? Sen Baxtiyor uni o'z holiga tashlab qo'yadi deb o'ylaysanmi? Bilmadim xo'jayin. Bilmaysan. Menga o'zini tutishi yoqmayapti deyapman senga. Uni ko'zida o'ziga ishonch ko'rdim. Uni yo'qot. O'zi nima? Onasini ham qo'shib yo'qot. Agar bugun ham yo'qotmasang, Baxtiyor meni xitlab qolishi mumkin. U ayol kishi, ikki marta to'qursa, og'zidan gullab qo'yadi. Shundam xo'jayin. Men o'zim uni tinchitaman. To'xta. Sen o'zing borma. Mardonni chaqir. Xo'p. O'zing Sultanchini topib kel. Ishini tugatdimikan? Tugatdi. Xabarlashdik. Yaxshi. Uni shu yerga olib kel. Tushundim xo'jayin. Chaqirtirgan ekansiz xo'jayin.
Menga qara mardon. Labay aka. Senga ish bor. Xo'p, eshitaman. Ikki kishini yo'qotishing kerak. Oldinga bolalardan ikkitasini olginda. Ishni silliq qil. Xo'p bo'ladi xo'jayin. Bor. Sizlar kimki ekan? Fazila To'raqulov aka. Ularni olib ketishdi. Hayo qolib ketishdi. Sizga bu ma'lumotlarni bera olmayman. Shu yerda bo'lganlarda ham sizlarni kirgiza olmasdim. To'g'ri tushunasiz. To'xtang, shoshmang. Qayoqqa? To'xtang dedim. Alo. Ha, Mardon. Arslon aka. Nima gap? Qizim onasi ham balisada yo'q. Nimaga? Qayerda ekan? Nega yo'q bo'ladi? Bilmadim. Bu yerdagilar aytishcha ayolni olib chiqib ketishdi. Menga qara. Bugun u qayerdan bo'lsa ham topkinda yo'q qilgan, tushundingmi? Tushunarli. Bekorga kelmagan. Assalomu alaykum. Ovozingiz yaxshimisiz? Chaqirganmidingiz? Qayerlarda yuribsan? Qayerda bo'lardim. Ishlarimni tugatib, kvartiraga qaytgandim. Arslon aka tez yetib kelishimni aytdi. Tinchlikmi o'zi aka? Tinchlik emasda, Sultanchik. Yana bir muammo bo'ldimi? Bolalar ishni eplolmayapti, Sultanchik. Hamma ishni o'zing qo'lingga olmasang bo'lmaydi. Xo'p, men nima qilishim kerak? Menga qara, Mardonga uchrash. Hammasini tushuntiradi. Uyog'ini o'zing eplaysan. Xo'p bo'ladi. Siz uchundim. Sultanchik. Aka. To'y masalasi nima bo'lyapti? Ha, o'zi necha yoshdasan? 25. 25? Bu yoshda men naqron paytim bo'lgan, uylanish kerak. To'g'ri-ku, lekin to'ydan oldin ishlarimni hal qilib olishim kerak aka. Menga qara. To'y xarajatlarini o'ylama. Mana men turibman. Ha. Aytmoqchi, anu qiz bor degan eding. Nima bo'ldi? Birov ilib ketmadimi? Yo'q. Ha, unda bos gazini. Bo'lmadim. Ko'ramiz.
Birga bo'lar. Menga qara. Yana bir marta qaytaraman. Yaxshi qizni qo'ldan chiqarish kerak emas. Hozirgi kunda yaxshi qizlarni topish qiyin. Bu otangni o'rtog'ini qizi bo'lsa, tanish bo'lsa, menga qolsa boshqa yoqqa chalg'imasdan o'sha qizga uylan. To'g'ri aytasiz. Baraka. Xo'p aka. Yaxshi. Xo'jayin nima bo'ldi? Tinchlikmi o'zi? Gumonim to'g'ri chiqdi. Navro'zi bekorga kelmagan ekan. Mardon shifoxonaga boribdi. Qizim, onasi ham u yerda yo'q ekan. Baxtiyor hammasidan xabar topgani aniq. U ayolni shifoxonadan olib chiqib ketibdi. Qayerga ketishganini bilmaymiz. Lekin Baxtiyorni tez ishlashi meni o'ylantiryapti. Balki uni yonida yana kimdir bordir. Bu gapingda jon bor. Bunaqa ishlar Baxtiyorni qo'lidan kelmaydi. Uni yonida yana kimdir. Kim bo'lishi mumkin? Biron yaqin odamidir. Otabek. Otabek? Kim u? La'nati tonka. Aniq o'sha. Pismayib yuradi-yu. Lekin aniq o'shani qo'lidan keladi. Lekin taqdirni g'azalini qara. O'g'li bizni qo'limizda. Baribir g'olibmiz. Agar Baxtiyorning yonida Otabek bo'lsa, u bizni hamma ishimizni qonuniy yo'l bilan ochishga harakat qiladi. Qonuniy yo'l bilan? Ha. Lekin chuchvarani xom sanatdi. Vaqt soati bilan uni ham yo'q qilamiz. Unga qarshi qurol bizni qo'limizda. Arslon, sen Mardonga qo'ng'iroq qil. Yigitlarni olib orqaga qaytsin. Agar Navro'zani yo'qotsak, Otabek uchun hayot tushga aylanadi. Gapimni tushundingmi? Lekin u og'zidan gullab qo'ysa-chi? Otabek agar ishga aralashgan bo'lsa, u bizni oldimizga kelishdan oldin gullab bo'lgan. Endi bu yog'iga ehtiyotkor bo'lishimiz kerak. Tushunarli, xo'jayin. Alo. Alo, Mardon. Eshitaman, Arslon aka. Nima bo'ldi? Hech qayerdan topolmayapmiz. Shaharning yarmini tintib chiqdik. Tushunarli. Bollan olginda tezroq orqaga qayt. Endi bu yog'iga sultanchini bir soniya bo'lsa ham ko'zdan qochirmalaring. Tushundingmi? Tushundim, xo'jayin. Siz va Shohida, ikkalangiz ham ikki tarafga qarab ayrilib ketyapsiz. O'g'lim, ish qilib, orangizdan hech gap o'tmaganmidi? Shuncha yildan beri
Бұрын бартыңен сіз қатайызды емі қайор кейін болмайды. Неге іштін кеметті? Сен оқырге че іштікен, бұны қамасын анауылларына тавас қылды. Ота сұфат да кейіні қанақы яқшы көрішім, яқшы білесен. Лекен білмейма, оғылының тәрбиесі де қайырда да іштен. У мен білен құдды бегоны дей гәпләшеді. Гүнімсі ұйды жоқ. Кеч құрын мен білен жәнжені жүп көшіп жоқ. Яна өші қылығы дұрды, бәлкі мехмоқаны ке кетіп оген дұр. Мехмоқаны ке бар дұр. Чүнкі мен құсалды. Нымы? Сіз Жасмин амысыз? Ха, кем бұл танымады? Мен Ділнозаны дадасыман, ісімін бақты ел. Сізден Ділноза хатыны сорамақ үшін. Сен үші қайғырып, менге қоңырық қалдыла. Сен бұнда құрсан болшын керек. Мені кем ұрса? 8 ешімді дүкенге кіргенімізді мені тәшіліп чық кеткелі. Енді хеч кемге шамымын. Өмір бір лағзалік үл, бұны сезмай қалдымда. Tushkunlikka tushmadi, hali hayot oldinda. Umr bir lahzalik yo'q, buni sezmay qoldimda. Tushkunlikka tushmadi, hali hayot oldinda. Yon keldinla yondirma, yurak shaxtin sindirma. Umidingni so'ndirma, hali hayot oldinda. Yonga dilni yoldirma, yurak shaxtin sildirma, umidingni so'ldirma.